Assalomu alaykum. Tutulbek Xurzena siz bilan. Oyog'i bu birinchi video-ku. Birinchi videomizda barchamiz uchun muammo bo'lgan past simple yoki present perfect zamonlarini tanlash haqidagi muammoni hal qilamiz. Past simple'dagi ish harakatlar oldingi vaqtda sodir bo'lib o'tgan, allaqachon tugagan va hozirgi kunda o'z aktualligini yo'qotgan hisoblanadi. Mr. Behruz, your taxi arrived. Oh, really? Where's my taxi? Present perfect zamonidagi gaplar ham xuddi past simple'ga o'xshab, allaqachon tugagan yoki hozirgi kunda davom etayotgan ish harakatlar bo'ladi. Ya'ni, ularning ham vaqti o'tgan zamonda bo'ladi. Lekin past simple'dan asosiy farqi shundaki, present perfectdagi gaplar hozirgi kunda hali ham aktual yoki kamida ularning natijasi hozirgi kunda aktual bo'lib turishi kerak. Mr. Behruz, your taxi has arrived. Oh, really? Hozirgi ko'rgan misolimizdagidek, present perfect zamoni oldingi zamonda sodir bo'lgan, hozirgi vaqtda natijasi bo'lib turgan, masalan, taksi ko'chada turgan holatlarga nisbatan ishlatiladi. Past simple zamoni esa o'tgan zamonda istalgan vaqtda sodir bo'lgan, ya'ni bu 1 hafta oldin ham, 2 hafta oldin ham, 2 yil oldingi vaziyatlarni ham gapirish mumkin va hozirgi kunda uning natijasi yo'q, ya'ni hozirgi kunda aktual bo'lmagan ish harakatlarini ko'rsatadi. Ya'ni taksi Alloh bo'ldi, yo'q, kelamiz, taksi kelamiz. Bo'ldi. Video sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va bu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashishni unutmang. Xuddi shunga o'xshash yana qanaqadir grammatik muammolaringiz bo'lsa, iltimos izohlarda shuni qoldiring va keyingi videolarimizda shu mavzularni oddiy yo'llar bilan tushuntirishga harakat qilamiz. Если английский, то только в Томпсон.